Ta. 26, 27 aprel kunlari qayerda dam olishni bilmayapsizmi? Unda sizlarni bola biz guruhi bilan birgalikda Yangi O'zbekiston bog'ida kutib qolamiz. Отдавали думаю, мы года, но горят. Qarindosh o'tamidi? Dedim aka, manga qarang, 26, 27 kunlari nima bo'lar ekan? Shuni ham bilmaysanmi? Yo'q, yur, ko'rsataman. Ket. O'sha kuni fokusniklar ham bo'ladi. Aynan o'sha kuni xuddi mana shu sahnada DJ party. Va eng asosiysi Talant Show bilan Best guruhi bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Qani? Qizg'ona, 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 oshiq. O'rtoqlar, barchalarni Yangi O'zbekiston bog'ida kutib qolamiz. Ha, aytgancha, mana shu post tagida eng zo'r kommentariy egasiga Talant Show va Best guruhini konsertiga ikkita dona chipta beriladi. Konsertda ko'rishguncha. Seni çok seviyorum.